2020-yil. Ma'lumki pandemiya butun ishlarni kasodga uchratdi. O'sha paytda bekor bo'lgan yozgi sayohat rejamizni endi amalga oshirish payi keldi. Qish tugamasdan Istanbul-Olmota yo'nalishida chiptalarni xarid qildik. Bu yil narx-navo 2 yil ilgariga nisbatan ancha ko'tarilgani kayfiyatni ozmuncha hijil qilsa ham, turk havo yo'llaridan nisbatan arzonroq va imtiyozliroq chipta topilgandi. Kishi boshiga 23 kilogramdan 2 ta bagaj va 8 kilogramlik bitta qo'l yuki imkonini hamma havo yo'li shirkati ham doim ikrom qilavermaydi. 2 oilamiz, jami 7 kishimiz. Istanbulda har bitta oilaga yana bittadan student ham qo'shiladi. Shunday qilib, biz orziqib kutgan kun yetib kelgach, ertalab soat 6:40 da tayyora bilan Istanbulga ravona bo'ldik. Samolyot, uchoq, havo kemasi yoki tayyora qaysi sizga ma'qulroq bilmadim-u, lekin xohlagan baland parvoz nom bilan nomlamang, baribir yo'l azobi o'zini his ettirmay qo'ymaydi. Bir necha soat uxlab olsak chakki bo'lmasdi. Chunki bu gal aeroportdan boshlab rulga o'tirmoqchimiz. Bu yilgi reja bo'yicha ichki reyslarga, avtobus yoki poyezdga pul sarflamaslikka bel bog'laganmiz. 15 kun bo'yi o'z aravamizni o'zimiz tortaylik deb qaror qildik. Ish qilib yo'l charchog'i pand bermasa bo'lgani. Havo kemasi lim-molim to'la. 3-4 ta yig'loqi chaqaloqning vavaylosi bilan dam uxlab, dam uyg'onib 6 soatda Istanbulga yetib oldik. Istanbul. Yangi aeroport binosi haqiqatan muhtasham. Kelib ketayotgan yo'lovchilar juda ko'p. Soat 10lar chamasida bagajlarimizni olib tashqariga chiqdik. Avval buyurtma berganimizda 2 ta mashina bilan studentlarimiz bizni kutib turardi. Ko'rishib, hol-ahvol so'rashib mashinaga joylashdik. Mahalliy uyali aloqa shirkatidan olingan SIM kartlarni ulab, telefonimizda navigatsiyani sozladik. Hayajon cho'qqida. Bir tomonda Istanbul yo'llarining chigalligi, ikkinchi tomonda avtomobil ko'pligi kishini sarosimiga solib turibdi. Bismillah deb birinchi manzil sari yo'lga chiqdik. 3-4 yo'laklik keng va silliq avtobanda shahar tomon oqib ketayotgandaymiz. 5-10 kilometr yo'l yurgach, hayajon bosilib, oyoq qo'llaridagi yengil titroq to'xtadi. Ayyub mavzesiga keldik. Bu mavze Istanbulning ma'naviy fotihi, sahobalardan Abu Ayyub al-Ansari hazratlari sharafiga shunday nomlangan. Payg'ambarimizni Madinada 7 oy o'z uylarida mehmon qilgan muhtaram mehmondor zotga salom bermasdan shaharga kirib borsak odobga sig'mas. Assalomu alaykum. Ikkinchi bo'limdan Eyüp Sultan'damiz. Eyüp Sultan bir komentariy alsak Eyüp Sultan haqida. Eyüp Sultan Hazretleri bu İstanbul'un manevi fatihlerinden birincisi. Sahabalardan Halid bin Zeyd, Abu Ayyub el-Ansari Hazretleri radıyallahu teala aleyhi mecmain. Bunun etrafında başka sahabalar hem yatışkan buluş ihtimali de yüksek. Bu kabir bana mescid ve keyinler Osmaniler tarafından kurulgan. Osmaniler İstanbul'u fath qilgandan keyin Akşemseddin Hazretleri Sultan Fatih Muhammed Han'ın talimatı boyunca, şunun buyruğu boyunca, yoki iltimosi boyunca mana shu yerda
Ayyub Sultan Hazretlarining qabrini topish ishlarida ishlar boshlangan. Katta rahmat. Fontanning orqasiga hozir o'tamiz. Chetda o'zi inshaalloh ziyoratda yana bir qo'shluq bo'ladi. Rahmat. Bak, görüyor musun? 2 tane. Bak, bak, bak. Gördün mü? Şimdi gördün değil mi? Kurban olayım gitti. Sakalına. Kıvırcık. Mahalliy xalq bu zotni Ayyub Sulton deydi. Bitta hovlida Ayyub Sulton jami masjidi bilan chiroyli maqbarasida har doimgidek odam gavjum. Ziyoratlarimizni tugatib, tarixiy Idris tepasiga ravona bo'ldik. Sahoba maqbarasidan 100 qadamcha narida tepaga olib chiqadigan teleferik, arqon yo'li joylashgan. U yerda ham navbat ko'p ekan. Bilet olib yuqoriga chiqdik. Ushbu tepa hozir boshqacha nomlanadi. 19-asrda shaharga mahliyo bo'lib kelib bir muddat shu yerda yashagan fransuz ofitser va yozuvchisi Pierre Loti nomi bilan yuritiladi. Tepalikda bir necha asrlik tarixiy qabriston bo'lganidan u yerda ne sultonlar, vazirlar, ulamolarni bir barakayga ziyorat qilish imkoni bor. Polniy suv o'shning anag'i mana o'rtadagi kichkintoy ostrovning narigi tomoni o'zi dengiz. Uni o'sha yerdan chiqib dengizga qo'yadi. Polniy o'rmonlig'ing ichi polniy mazorat. Biz o'sha kanatni daraga bilan chiqdik. Qari asoslarimiz hocamız o'shada dars olgan. Shuna hovlisi bor, mayda uni remonti bo'lib qolgan ekan. Ubaydulloh va Abdulloh Qashqari hazratlarining qabrlari mavjud. Kerakli ba'zi zotlarni ziyorat qilib, pastga yayov tushayotganimizda vaqt tushga yaqinlashgan edi. Yurtimizdan kelgan yana 4-5 do'stimiz bilan ham uchrashib, Ayyub dahasining gavjum ko'chalaridan biridagi restoranda tushlik qildik. Bu yer turist qaynagani uchun hamma narsa boshqa mavzelarga nisbatan qimmatroq ekanligini aytib o'tish kerak. Keyin peshin namoziga Ayyub Sulton jami masjidiga kirdik. Bu masjidga har kelganimda ko'rib ketishni kanda qilmaydigan bir odatim bor. Bundan 25 yil ilgari talabalik yillarimda mana shu masjidga borganimda yon daftarimga yozib olgan baytim har doim meni o'ziga chorlaydi. U ham mehrobning so'l tomon devoridagi bir bayt. Yetishmazmi bu shahrin xalqina bu ne'mati bori, Habibi Akramin yari Aba Ayyub al-Ansari. Ya'ni bu shahar xalqiga Allohning ushbu ne'mati yetmaydimi? U ham bo'lsa Habibi Akramning yori Aba Ayyub al-Ansari degani.
Peshindan keyin Istanbulda qoladigan do'stlarimiz bilan xayrlashib, shaharning Osiyo qismi sari yo'lga tushdik. Shahar negadir avvalgidek toza emas. Axlatlar olinmagan. Bundan 25 yil muqaddam Istanbul axlatlar shahri edi. Bu davrda shahar hokimi solchi, ya'ni iymonsizlar partiyasidan edi. Umuman tozalikka e'tibor bermasdi. Mana hozirgi ahvol menga o'sha kunlarni xotirlatdi. Xalqni sabr kosasi to'lib 96-yilgi saylovda Tayyip Erdo'g'an shahar hokimligiga saylangach, Istanbulning chiroyi ochilgan edi. Hozirgi Istanbul idorasini 2-3 yil oldingi saylovda Erdo'g'anning partiyasi boy berib, raqib solchi partiya yengib olgan. Tavba, Yevropaga tamshanadigan partiyalar va rahbarlarning iflosligi odamni hayratga soladi. To'qlikka sho'xlik deganlari shu bo'lsa kerak. Istanbul bo'g'ozidan Osiyoga o'tdik. Manzaraning jozibadorligi haqida nima desak ham kamlik qiladi. Yo'llarning tekisligi o'z holiga, kengligini aytmaysizmi? Atrofning yam-yashilligi qancha uzoq masofaga yursangiz ham insonni charchatmaydi.